Xabaringiz bor, bir necha kun avval ijtimoiy tarmoqlarda Buxorodagi Sitoray Moxixossa majmuasida restavratsiya ishlari noto'g'ri olib borilgani tufayli saroyning bir qator qismi tarixiy va badiiy ahamiyatini butkul yo'qotganligi haqidagi xabarlar tarqalgandi. Tegishli tashkilotlar tomonidan majmuadagi restavratsiya ishlari holati o'rganildi va bir qator kamchiliklar topildi. Muxbirimiz Nafisa Xolmo'minova mavzuni batafsil o'rgandi. Bir asrlik tarixga ega majmua o'z davrida zamonasining mohir ustalari tomonidan bunyod etilgan. Taassufki, ayni paytga kelib hududdagi noqulay iqlim va tabiiy eroziya oqibatida ushbu inshootning ayrim qismlari mutasaddilar e'tiboriga muhtojlik sezyapti. UNESCO ro'yxatiga olingan aksariyat binolarni faqatgina yetarli tajriba va ruxsatnomaga ega shaxslar amalga oshira oladi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan asr davomida viqor to'kib turgan Moxixossada 8 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Bu qaysidir ma'noda xayrli ish deb baholanishi mumkin, ammo ekspertlar xulosasiga ko'ra shu xayrli ish ortidan viloyatning noyob durdonasiga salkam 30 milliard so'mlik zarar ham yetkazilgan. Bu qabulxona binosining choyxona xonasi va o'sha derazalarda ham ko'rishingiz mumkin, barcha o'sha derazalar old qismida qabulxona binosining old qismidagi va mana bu orqa tomondagi derazalar choyxona xonasidagi mana bu derazalarni ko'rishingiz mumkin. Yangi ishlatilgan taxta yog'och taxtalar ular xato qo'llanilgan ishlatilgan degan xulosa berib ketishdi. O'z vaqtdan qolib kelgan o'sha taxtalar mana bular yog'ochlar mana bu hisoblanadi va bular o'sha yog'ochni ustidan buni yog'ochlar yangi yog'ochlarni ishlatganlarlari tanqid ostiga ular tomonidan olindi o'sha davrda. O'zgarmas qoida bor. Tanganing ikki tomoni bo'ladi. Ba'zan biz uning qiymatiga e'tibor qaratamizda qimmatini unutib qo'yamiz. Moxixossa birgina Buxoroning emas, balki o'zbek xalqining ma'naviy xazinasi. Uni kelajak avlodga yetkazish uchun esa yuzaki yondashishga hech birimizning haqqimiz yo'q. Ushbu Xitoy uslubida ishlangan Koshipon, ya'ni 3-chi bino Kanizaxona ro'parasida qurilgan Koshipon da olib borilgan restavratsiya ishlarida ishchi komissiyamiz tomonidan xato va kamchiliklar bor deb xulosa berishdi. Misol uchun o'sha davrda ular ta'kidlaganlari asl holda mana bunday ko'rinishga ega bo'lgan Koshipon bu yerda yog'ochlar katta butun yog'ochlar taxtalar gorizontal holatda ishlov berilgan. Bu yerda ko'rishingiz mumkin yangi taxtalar yog'ochlar vertikal ishlov berilgan. Bu yerda qosh qismida ham ranglarning ishlatilishi, mana bu yerda ustunlarning ishlatilishi va zina chiqish yo'li o'sha zina qismining qayta qilingani mutaxassislar tomonidan, ishchi komissiya tomonidan qattiq tanqidga olindi. Shu orqali madaniy meros obyektiga qanday desam badiiy va tarixiy qiymatini qisman yo'qotgan deb ular xulosa berishdi. Usta shokirlardek mutaxassislar bugun ham bor. Shunday ekan, qaysi inshootda ta'mirlash ishlarini amalga oshirayotganini yurakdan his qila olgan insongina ajdodlar merosini kelajak avlodga yetkazishni muqaddas burchi deb bilishi mumkin. Bu ish ortidan yetkazilgan zararni hech qanday mablag' bilan qoplab bo'lmasligini inobatga olib aytadigan bo'lsak, masala nechog'li jiddiy ekani amalda o'z aksini namoyon qilishi aniq. Nafisa Xolmo'minova, Hayot Quliyev, Buxoro yoshlar.